Muzlab qolgan mashhur Niagara sharsharasi 1911 yil. Registon maydoni. Qulayotgan minorani saqlab qolish uchun ishlatilayotgan maxsus arqonlar. Samarqand 1927 yil. Rossiya imperiyasi. Qishloq qizlari 1870 yil. SSRning birinchi va yagona prezidenti Mixail Gorbachev va uning ayoli Raisa 1990 yil. Siz bilgan mashhur Titanikning so'nggi surati 11 aprel 1912 yil, muallif Francis Brown. Tramplar oilasi AQSh 1986 yil. 4 ta farzandini sotuvga qo'ygan ona uyalganidan yuzini berkitmoqda. Chicago 1948 yil. Urush yo'llarida Chechniya 1996 yil. 3 marotaba yurak xurujini boshidan o'tkazgan Vladimir Ilich Leninning so'nggi surati 1923 yil. Barchaga taniqli futbol quroli Pele va uning Mercedes'i 1966 yil.